Tomorqaning imkoniyati katta, chunki bir vaqtning o'zida issiqxona faoliyati bilan birga chorvachilik, parrandachilik sohasini ham yo'lga qo'yish mumkin. Bu esa tabiiyki, olinadigan daromadni yana bir necha hissa oshiradi. O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari Respublika Kengashi ishchi guruhi tomonidan Zafarobod tumanida o'tkazilgan targ'ibot tadbirida oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirishga e'tibor qaratishdi. Bugun kunda Zafarobod tumanida issiqxona qurib daromad olish tobora ommalashmoqda. Davlatimiz tomonidan oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirishga qaratilgan e'tibor natijasida tumanning 950 ta xonadonida issiqxonalar tashkil etildi. Joriy yilning o'zida 450 ta aholi tomorqasida ixcham issiqxonalar barpo qilindi. Birgina Uzun mahallasida issiqxonalar soni 50 tadan oshdi. Baxtiyor Bo'ronov singari intiluvchan yoshlar imtiyozli kredit asosida issiqxona qurish loyihasiga kirishgan edi. Natijasi yomon bo'lmadi. 2021-yil qurib boshladik, birinchi hosilga bodring ekdik. Bodringni hosilda o'zidan 16 million daromad qildik. Yaxshi bo'ldi. Ikkinchi hosili pomidor ekdik. Pomidordan 40 millionlar daromad ko'rdik. Bu yilga xudo xolasa daromadimiz o'tgan yilgidan 50-60 million qilgan bo'lsak, bu yil 100 million, 120 million kutmoqdamiz. Ish bilan o'zimizni band qildik. Oilaviy ishlaymiz. Qo'ni-qo'shnilar kelib so'rashadi, ularga o'rgatyapmiz. Yana qurayotgan bolalar kelib maslahat so'rashadi, ularga ham yordam beryapmiz. Kerak bo'lsa borib o'rgatyapmiz. O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari Respublika Kengashi ishchi guruhining ma'lumotiga qaraganda, bu yil Zafarobod tumanida 5300 ta xonadonda yashovchi aholi jami 376 gektardan ziyod maydonda kartoshka, sarimsoq, piyoz va meva-sabzavot kabi qishloq xo'jaligi ekinlarini parvarishlamoqda. Bundan tashqari 230 ta xonadonda parrandachilik, quyonchilik, asalarichilik yo'nalishida tadbirkorlik yo'lga qo'yilgan. Hududda bog'dorchilik, uzumchilik, anorchilik borasida ham boy tajriba bor. Cho'li Guliston mahallasida yashovchi Aslboy Safarov hovlidagi ishkom usulida parvarishlayotgan uzum ko'chatlari oilaga qo'shimcha daromad keltirmoqda. Shu mahalladagi Rustam To'rayev hovlida anor yetishtirishni yaxshi yo'lga qo'ygan. Sabzavot, kartoshka, piyoz, sabzi hamma shu maydachadan ekamiz. Shu bozordan sotib olmaymiz, yerimiz bor. Anordan o'tgan yili shu 1 tonna sotdik. Bozorga emas, odamlar o'zlari kelib olib ketadi, qishloqdagilar kelib tayyor nimadan bozorga bormasdan uydan olib ketaveradi. Shu yerda mana salkam 20 tup tokzorim bor. Shu toklarni har biridan 60 kilo, 70 kilo uzum olaman. Kami. Navi qanaqa buni? Navi Husayni uzum. Hozir mana shu tokni xom tok qilyapdim. Buni foydasi mana shu kasallik tegmaydi. Uzumni boshi yirikroq bo'ladi. Bir so'z bilan aytganda, Zafarobodda omilkor yer egalari tomorqadan samarali foydalanib, yiliga 2-3 marta hosil olyapti. Muloqotlar davomida aholiga qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish samaradorligi, agrotexnikasi hamda parrandachilik, chorvachilik, asalarichilik kabi yo'nalishlarda oilaviy tadbirkorlikni yo'lga qo'yish, imtiyozli kreditlar xususida tushuncha va tavsiyalar berildi.